Assalomu alaykum azizlar, 777 TV kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Video roliklarimiz kengroq tarqalishi uchun like tugmasini ham bosib qo'ying. Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 22-iyunda amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 32.13 so'mga pastlab, 100 AQSh dollari 1,089,599 so'mni tashkil qildi. Qozoq tangasi 0.21 so'mga arzonladi. 1000 tanga 24,026 so'mni tashkil qildi. Yevro 4.29 so'mga ko'tarilib, 100 yevro 1,151,488 so'm bo'ldi. Rubl kursi esa 5.72 so'mga oshib, 1000 rubl 199,074 so'mni tashkil qiladi. Hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, sizlarga yetkazilayotgan valyuta kurslari Markaziy bank tomonidan belgilangan. Tijorat banklari esa o'zining stavkasidan kelib chiqqan holda narx qo'ygani uchun jo'natmalaringizda farq bo'lishi mumkin. Kanalimizni kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat. Manba Daryo.